Shayx janoblari, haqqimizga duo qilsangiz, odamlar eshitib amin deb tursalar, bir-birlariga ulashsalar, nur ustiga nur bo'lar edi. Allohim, barcha hamd faqat senga xosdir. Butun mulk senikidir va ishlarning oshkorasi va maxfiysi o'zingga oiddir. Allohim, senga eng go'zal maqtovlar va eng chiroyli hamd va sanolar bo'lsin. Yuzingning ulug'vorligi va saltanatingning buyukligiga loyiq hamdlar bo'lsin. Allohim, biz aytgan hamdlar ham, biz aytganimizdan afzalroq hamdlar ham, o'zingga aytgan hamdlar ham faqat senga xosdir. Senga osmonlar to'la, yer yuzi to'la, ularning orasidagi borliq to'la va o'zing xohlagan har bir narsa miqdoricha hamdlar bo'lsin. Ey Rabbimiz, sen hamd va sano va ulug'lik sohibidirsan. Hamd va sano va ulug'lik sohibidirsan. Bu maqtov bandalaring aytgan eng haq so'zdir. Barchamiz sening bandalaringmiz. Ey Alloh, sen ato etgan ne'matni hech kim man qila olmas. Sen man etgan narsani hech kim bera olmas. Huzuringda hech bir obro'li kishining obro'si foyda bermas. Ey Alloh, biz sening bandalaringmiz. Bandalaring va cho'ralaringning farzandlarimiz. Ixtiyorimiz sening qo'lingda, taqdirimiz sening izmingda. Ustimizda sening hukming joriydir, bizga qazoing adolatlidir. O'zingni nomlagan yo kitobingda nozil qilgan, yo maxluqotlaringdan biriga o'rgatgan, yoxud o'z huzuringdagi g'ayb ilmida saqlagan barcha ismlaring bilan sendan so'raymiz. Allohim, Qur'oni Karimni qalblarimizning bahori, ko'ngillarimizning nuri, g'am tashvishlarimizni aritib va qayg'u alamlarimizni ketkazuvchi qilgin. Allohim, undan unutganlarimizni yodimizga sol, bilmaganlarimizni o'rgat. Kecha-yu kunduz sen rozi bo'ladigan tarzda uni tilovat qilishni nasib etgin. Allohim, biz sendan bu kunning g'animatlarini qo'lga kiritishni so'raymiz. Allohim, biz sendan bu kunning g'animatlarini qo'lga kiritishni so'raymiz. Ey Alloh, bu kunda bizni o'z fazlingdan mahrum etma. Ey Alloh, bizdagi yomonliklar tufayli o'z huzuringdagi yaxshiliklardan bizni mahrum qilma. Allohim, biz sendan bu kunning g'animatlarini qo'lga kiritishni so'raymiz. Ey Alloh, bu kunda bizni o'z fazlingdan mahrum etma. Ey Alloh, bizdagi yomonliklar tufayli o'z huzuringdagi yaxshiliklardan bizni mahrum qilma. Ey Alloh, bizga o'zingga loyiq tarzda muomala qil, zero sen taqvo va mag'firat sohibisan. Bizga o'zimizga loyiq tarzda muomala qilma, chunki biz gunoh va ma'siyat ahlimiz. Ey Alloh, ustimizga rahmat va barakotlaringni yog'dir. Ey Alloh, biz sendan fazling va rahmatingni so'raymiz, zero ularga sendan o'zga hech kim egalik qila olmas. Ey Alloh, bizni mag'firat qil, bizga rahm ayla. Ey Alloh, ustimizga rahmat va barakotlaringni yog'dir. Ey Alloh, biz sendan fazling va rahmatingni so'raymiz, zero ularga sendan o'zga hech kim egalik qila olmas. Ey Alloh, bizni mag'firat qil, bizga rahm ayla. Ey Alloh, bizga o'zingga itoat etishda madad ber. Maxluqotlaringning yomonligidan bizni asra.